Bugun ertalab soat 6 da kelib o'chirtib olib ketdim. O'chirtib olish ham bunaqa qiyin emas. Hamma sharoitlarni qilib qo'yishgan, salqin joylar qilib qo'yishgan. O'tgan safar ham kelib qiynalmasdan juda arzon narxda o'zimizni hamma imkoniyati borlar ham, yo'qlar ham ola oladigan narxda Qur'on sotib olganman o'tgan safar ham. Hozir endi qizim uchun atab sotib olishga keldim. Bozorlarda o'tgan safar Chorsu bozoriga borib imkonim bo'lmagan Qur'on sotib olishimga 31 ming so'mdan juda hamma aholiga imkoniyatiga loyiq darajada Qur'on sotilyapti, Hilol nashriyotida.